1 oktyabr qabahatlik asoratining boshlangan kuni. Xalqaro qoida nizomlarini, insoniyatning o'rta qimmat qarashlarini, barliq inson haqlarini dabsanda qilib kelayotgan Xitoy kommunist rejimi bundan 72 yil burunqi dal shu kunda bosh ko'targan edi. Mana bu 72 yil jarayonida Xitoy kommunist rejimi Sharq Turkiston xalqining e'tiqodini, madaniyatini, til-yiziqini cheklab, butunlay vayron qilishga urinib keldi. Hisobsiz boyliklarini bulang-talang qildi. Majburiy nufus cheklab, zo'r turkumdagi Xitoylarni ko'chirib yerlashtirdi. Barin inqilobi, G'ulji qatliami, Urumchi qatliami qatorliq sonsizligan fojialarda millionlagan Sharq Turkiston xalqi qirg'in qilindi. Oxirida buningimi qanoat qilmagan Xitoy fashist rejimi Sharq Turkiston xalqini butunlay yo'qotish maqsadida keng ko'lamda jazo lagerlariga qamab, uchuq oshkori irqiy qirg'inchilik yurgizmoqda. Uchuq suhbat programmamizning 1 oktyabr asoratining boshlanishi va bugungacha davomlashayotgan dahshatli jinoyatlar mavzuliq alohida sonida Kamina Abdulloh Yolqunning riyosatchiligida Sharq Turkiston ulamolar birligi muavin raisi ustoz Sirojiddin Azizi, Uyg'ur tadqiqot instituti raisi va strategiya mutaxassisi doktor Erkin Akram, Yaponiya Kagoshima xalqaro universiteti o'qituvchisi doktor Hoji Qutlug' Qodiri, Sharq Turkiston inson haqlari ko'rsatish jamiyati bosh kotibi Nuriddin Izbasar qatorliq mehmonlar bilan Xitoy kommunistlari vatanimizni qanday ishg'ol qildi? Xalqimiz bu tuyuq yo'lga kimlar tomonidan kirgizildi? Ishg'oliyatdan keyin Xitoy rejimining vatanimizda sodir qilgan asosli jinoyatlari qaysilar? Xalqimiz Xitoyning turli jinoyatlarga qarshi qanday kurash qildi? Tarixdan qanday ibrat olamiz va hammadan muhimi asorat zanjiridan qutulish uchun zodi nima qilishimiz kerak qatorliq nuqtalar asosida tafsiliy suhbat o'tkazamiz. Ko'rilmalarimizni 30 sentyabr payshanba Istanbul vaqti soat 18:00 Istiqlol televiziyasining YouTube va Facebook ekranlarida kutamiz. Programmamizni vaqtida ko'rishni va boshqalarga tavsiya qilishni unutmang.